Xo'sh. Hammaga salom, obunachilarim, mana do'stlar. Ha. Mana sizlar o'ylayotgan narsa Brawldi. Bu narsani o'ylayapsizlarmi, bilmayman-u. O'ylaymanki, o'ylayapsizlar. Man akkauntimni yo'qladim. Да, yangi sezon keldi, баг bo'ldi и men akkauntimni yo'qladim mana. Kechagina endi yangi akkaunt ochdim mana, odam bayis 12 ta. Eng yaxshi tomoni, mana bu yerdan odamlar beryapti menga. Va Brawl Stars yangilandi, bilgan bo'lsanglar mana. Men 2daman, 3 ga o'tyapman. 1,5 ming kubga qilsam 3 ga o'tar ekanman. Xohlagan сверхредкий ham odam beryapti и bu yerdan сверхредкий bilan редкий menga berar ekan полный. Endi сверхредкий bilan редкий sotuvda emas. Faqat эпик. I'm only here for the trophies. Xo'sh, yaxshi. Do'stlar, pulimga qaranglar endi. Game'imga qaranglar. Pulni вообще yig'ib tashladim. Nimaga? Men birinchi kundaman va erta bugun menga Edgar beradi 5:30, soat 2 da menga Edgar beradi. Как раз to'garakdan kelgan bo'lar ekanman, do'stlar. Oho, mana bu narsalarni keyin Edgar o'zim kuchaytiraman-da, mana bu narsalarni o'tkazib yuboraman. Да, Fengga ham ochaman, do'stlar, endi. Lekin baribir xafaman. Shunda akkaunt Chester bo'lar edi u akkauntda, do'stlar. Yo'lla, короче, qani o'sha akkaunt? Mana akkauntga kiramiz. Yaksamir birinchi o'rinda, o'rtog'im. Xo'p. Mana shu akkauntga kiramiz va ko'ramiz. Mana shu ham mani o'rtog'im. Mana shu bilan odamni tengidi. Agar men akkauntimni yo'qlamaganimda menga 4 ta эпик berardi. Qani ana akkauntini, buni klubiga kirib turamiz shundoq. Va mani akkauntimni topamiz. Ye, mana BMW Sila, do'stlar, 10-o'rinda turardim. Mani akkauntim 39 ming kubga. 39 ta bayis. 15 757 ta kubga. Do'stlar, prok. Mana buni qaranglar. Odamlarni qaranglar. El Primoni max qilmoqchi edim. Dynamite, Coltni, Stuni, Edgar Max edi. Даже bundan ham oshiq edi Edgarim. 1081 edi. Просто tushib qolgan, do'stlar. Сундук ka 81 ta yig'uvdim. 3 ta легендарка m bor edi. Mana, Nani ham bor ekan. 37 ta bayis, bu ham maniki. Warren, Squeak. Do'stlar, Amber, Spikes, Warren, Chester ochatdim, do'stlar. Do'stlar, bugungi videomiz mani akkauntim uxlagan tarixi bo'ldi. Shunda akkaunt kechirasi xafa bo'ldim. To'g'risi. Shunda akkaunti. Da o'rtog'imda pas bor. Hozir menda 43 ta bayis bo'lardi. Akkauntimni uxlamaganimda. Edgarman Maxdan chiqqan edi. Voy, haliyam xafaman bor-u shunda akkaunti. Друзья qaranglar, 3 kishi bor atigini. Xo'p, o'rtog'im и ukam, и ham o'rtog'im klubda. Bu klubda ukam, klubda o'rtog'im, bu o'zimni o'rtog'im domdi. Tadam, ukam. Ukam akkauntimni ko'ring. Edgar, ye. Edgarni max qilmoqchi ekan ukam. Dag bas. Ba'zi ukamga ham havasim keladi. 5 ta mifika bor ekan. Do'stlar, manimcha bugungi videomiz yetadi siqilishim. Do'stlar, kanalimizga iltimos like bosib obuna qo'ying. Shuncha men kanal akkauntim baribir hali ham siqilaman. Bo'pti, do'stlar, kanalimga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Akkaunt qaranglar. Do'stlar, bo'pti. Sog' salomat bo'linglar, do'stlar.